Anani keldi. Okalar. San Fransiskoda o'sha taniqli shopersiz taksini chaqirdi, qaranglar, ajobligini. Oka, mamlari nima bu? Ham qara, Jaguar qimmat mashina qo'ygan, elektromobil. Anu ham kelib qoldi. Oka, bumi bizaniki. Ha, men bu ekani. Shuni qisqacha obzor qilib yuboraylik, ukam qara. 2023-yil ishga tushirilgan 500 tadan oshiq taksilarni birdan yo'lga qo'yishgan ekan. Eng qizig'i bor-u, 1-2 marta parutam qilib qo'ygan. Ish qilib eson-omon olib borib qo'yamiz-ku. Oka, men qarang. Lidari mana bundoq bo'ladi. Buni kattaligini qaranglar, bahaybatligini. Hamma joyda 360 gradus kamera. O, mamlar nima ularni qarang. Nima ekan bular? Mana Waymo programmasi orqali chaqirtirilar ekan. Okalar, qani bizani avariya qilmasdan olib bora oladimi, yo'qmi? Videoga like bosib turing, bizni boshladi bu. Xo'p, hozir mana shu startni bossam, uje sekin yo'lga chiqib ketamiz. Tayyormisizlar? Go. Qani, bismillah, ketdi. Assalomu alaykum bizani Jaguar. O'qdi, yani boshlandi. Odam qo'rqyapti bor-ku. Mana Tesla bilasan, mana haydab sho'pir odamlar urib ketdi. Shunaqa bo'lmasin ekan. Mashinani shunaqa strovka qilib tashashgan. Qaranglar, bardacholari ochilmaydi. Rulga qo'lli tegma deyapti. Oldi kamera, orqasida ikkita kamera. Eng qizig'i bor, ukam, remenni taqmasang, mashina yurmasa. Shunaqa lidarlarning ishlashini ko'ryapsan, mana sekin mana bunaqasiga avgoldaga ham chiqib ketyapti. Oka, qimmatmas ekan. Ukam qara, chaqirishi $5 ekan. Har 1 kilometriga 90 sentdan olar ekan. Ajdanada bitta joyda probkada tushib qoladigan bo'lsa, 40 sentdan yana qo'shimcha yozar ekan. Juda ham aqlli ishlangan. Google kompaniyani hamma biladi-yu, o'shani proyekti ekanda. Hozir ko'pchilik yozishi mumkin, Moskvada ham bor deb. Da, to'g'ri, ko'p joyda bor, lekin 2023-yil Amerikada birinchi bo'lib San Fransiskoda qo'yilgan ekan. Okalar, manziliga yetib keldi. Lekin boshqacha bo'lar ekan. Amerikada bu taksi ko'payib ketgandan beri taksilarga hech qolmayotgan ekanda. Taksistlar namoyishlar bilan chiqayotgan ekan. Bizga ish beringlar deb. Toshkentda agar mana taksi orqasi nima bo'lar ekan, ha? Oka, menimcha bu Jaguar bor, kanaliga cho'ktirib yuboradi. Sho'pir okalarimiz bor. Bu videoni taksis okalarga tez jo'natib qo'ymasanglar bo'lmaydi.